Yeah. Yuragimda minglab so'zlar to'planib qolgan, lekin og'zimdan chiqsa faqat bo'sh shaharoga aylanadi. Ko'zlarimda yashirin yoshlar, lekin hech kim ko'rmaydi, hech kim so'ramaydi. Men o'zimni o'zim quchoqlab yashayman, o'zim bilan o'zim suhbatlashaman kechalari. Sen kuchli emassan deb o'zimni ayblayman, ammo ishimdan birov sen yolg'iz emassan deydi. Bir kun kelar balki, kimdir mening sukutimni tinglar, kimdir mening yo'qligimni sezar, kimdir mening borligimni qadrlab, qayerga yo'qolding deb so'rar. Lekin hozircha yana bir kun o'tadi jim, yana bir tun yig'laydi yurak ichidan, yana bir bor o'zim bilan qolaman, qadrsiz, lekin hali ham umid bilan. Yeah. Va agar hech kim bo'lmasa, o'zim uchun yashay boshlayman. O'z qadrimga o'zim yetaman, o'z yuragimni o'zim qadrlayman. Chunki men borligim bilan ham o'zimga yetarli bo'lishim kerak. Yurakda qolgan yaralar bitmasa ham, men hali ham nafas olaman, men hali ham umid qilaman, men hali ham sevaman. O'zimni ham hayotda ham kerak. O'zimni ham hayotni ham jira. Bir kun kelar balki, kimdir mening sukutimni tinglar, kimdir mening yo'qligimni sezar, kimdir mening borligimni qadrlab, qayerga yo'qolding deb so'rar. Lekin hozircha yana bir kun o'tadi jim, yana bir tun yig'laydi yurak ichida, yana bir bor o'zim bilan qolaman, qadrsiz, lekin hali ham umid bilan yashayman.